Урматтуу кыргызстандыктар, тилекке каршы коомубуздун турмушунда баарыбызды тынчсыздандырган жагымсыз бир окуяга туш болдук. Кыргызстан президенти Садыр Жапаров 18 майга өтөр кечеси Бишкекте хорижлик талабаларга каршы уюштурулган hujumdan 3 күн өтүп расмий баянат менен чыкты. Жапаров хадиса айыпдарлары колго алынганы, амма вазиятны кескинлаштырыштан манфааттар болган башка күчлөр гояки бундан пайдаланып калганын такитлады. Буга бийликке жетпей калгандар коррупцияга Торсын айтаман. Хакимият тепасыга келе алмаганлар, коррупцияга каршы курашты макуллабайдыганлар ва камакта отурганлар, провокацион маалыматтарын таркатыш үчүн махсус WhatsApp группалары ва сохта аккаунтларын түзүшкөн. Шунга карамастан, 18 майга өтөр кечеси вазияттын янада кескинлашуу ва жиддий хадисалардын алдын алыш максатында жаштардын көчөгө чыгышын токтотушка аракет кылынды. Окуялардын чыгып кетишине жол берилген жок. Жапаров шуниндик аламан күч менен таркатылмаганын кайд этти. У Кыргызстан жаштарга ham мурожаат кылып, уларны сабырлы болушка, шубхалуу чакырыкларга берилмасликке даават кылды. Вот дверь сломана. Всё стоит уже так. Ручки всё уже стекло везде разбиты. Осторожно, короче, здесь всё. Бишкек марказидаги VIP hostel ятоохонасидаги чет эллик талабалар болуп өткөн окуялардан кийин өзүгө келеткен болсо да, хамон хаватырда. 18 майга өтөр кечеси асосан покистонлик талабалар истиқомат кыладыган бу ятоохона Бишкектеги тос-тополон марказга айланды. Газапланган аламан ятоохонага кирип чет эллик талабаларга hujum кылган. Hujum гуваху болганлар арасында Ахмад Умар хам бар. From last 2 days we are very scared because some of the Ахырги 2 күн биз үчүн жүдө коркунучлуу болду. Бунинг баары мисрликлер ва махалли аҳоли ортасида мушлашуу болган 13 май күнү башланды. Шундан бери биз коркуудамыз. Айрым махалли адамдар ятоохонабызга кирип келип, аял талабаларын безовта кылышты. Бундан ташкары улар деразаларын, бар нарсаны хаммасыны сындырышты. Биздан нарсаларын огырладылар, сом ва долларларыбызды алып кетишти. Хатта 20 сом хам калдырышмады. Even get they didn't left 20 soms or watches. 3 күн алдынгы hujum paytida 5 qavatli yotoqxonadagi aksariyat xonalarning eshiklari sindirilgan. Hostel direktori Sajjod Ahmad hujum oqibatlarini ko'rsatar ekan. 17-18 may kunlari sodir bo'lgan voqea ular uchun kutilmagan bo'lgani, talabalarga hozirda yordam ko'rsatilayotganini bildirdi. Ну, для них это было, конечно, неожиданно, да, они вообще не ждали такого. Бу талабалар үчүн күтүлмөгөн болду. Улар бу жерде мындай окуя болушун күтүшмөгөн эди. Университет окутуучулары хам şu жерде жардам бермокта. Биз уларны чыгып кетишиге жардам берипмиз. Кыргызстанда мухит жүдө жакшы эди. Хазыр анча тынчланып калды. Энди улар зудлук менен кетиш керектигин айтышмакта. Албатта, бу халат улар үчүн коркунчлуу. Энди улар ватанларыга кетишат. Энди биз самолет үчүн чипталарны сатып алыш пайдамыз. Потом посмотрим, если они обратно придут, тогда они, наверное, дальше будет тогда продолжать. Ушбу хостелда 500 тагача талаба истиқомат кылып келген. Соңгы вакыялардан кийин уларнын аксары Пакистанга кайтыш ниятини билдирген. Ятоохонага киритилген журналистларыбыз ятоохонанын ар жайында талабалар кийим-кечектерин чемоданларга жайлаятканыга гувоо болушту. Улар өз ватанларга барганлардан кийин кайтып келиш-келмаслиги халы хам номалум. Actually the thing is that the students that are over here they Bu yerda bo'lgan talabalar faqat o'qish uchun kelgan. Hozir talabalar juda qo'rqib qolishgan. Hech bir o'lka yomon emasligini bilaman, ammo faqat ba'zi yomon odamlar tufayli, faqat yomon xatti-harakatlari tufayli talabalar juda qo'rquvda. Bular axir Brownning bolalari-ku. Ular bu yerga faqat o'qish uchun kelgan. Olomon ichkariga kirib ularni urishdi. Bu ular uchun katta muammo edi. Pokistonda ota-onalar ham qo'rqishyapti. Ammo hozir bizning rahbariyatimiz bizga juda yordam beryapti. Mahalliy o'qituvchilarimiz, rahbariyat айныкса маслахатчымыз. Улар талабаларга жардам беришипти ва Пакистанга парвозларын ташкил кылышка урунмокта. Лекин гап шундаки, ҳозир содир болган ҳодиса халқаро миқёсда жуда ёмон мамлакат имижини яратади. Покистонлик талабалар қўрқиб туришипти, аммо вақт ўтиши билан вазият яхшиланади деб умид қиламиз. Кыргызстанда таҳсил олаётган покистонлик талабаларни ватанига қайтариш учун чартер рейс ташкил этилди. Buni Pokistonning Bishkekdagi elchixonasi xodimi ozodlikka tasdiqladi. Unga ko'ra parvozlar 19, 20 va 21 may kunlari tashkil etilgan. Ularning aksariyati Qirg'izistonga qaytishiga ishonaman. Bu ularning xavfsizligi uchun ko'rilgan vaqtinchalik chora xolos, dedi elchixona rasmiysi. Avvalroq shanba oqshomida Bishkekdan 180 nafar pokistonlik bo'lgan uchoq Lahorga qo'ngandi. Ular orasida 140 nafar talaba bo'lgan. Qolganlari Qirg'izistonda yashab ishlayotgan
pokistonliklardir. Ozodlik radiosi muxbirlari yakshanba kuni kechqurun Bishkekdagi Manas aeroportida mamlakatni vaqtincha tark etmoqchi bo'lgan xorijlik talabalar bilan ham uchrashdi. Ulardan ba'zilari vaziyat yaxshilansa, o'qishni tugatib qaytish niyatida ekanliklarini aytishdi. Men Qirg'izistonni tark etyapman, chunki bu yerda vaziyat hozir juda og'ir va biz juda qo'rqyapmiz. Biz zudlik bilan ketyapmiz, ammo inshaalloh qaytamiz degan ishonchdamiz, chunki biz diplom olish uchun qaytishimiz kerak. Umid qilamanki, vaqt o'tishi bilan vaziyat yaxshilanadi. This situation will get better with the passage of time. Thank you so much. Now, 19-may kuni tushdan keyin Vazirlar Mahkamasi raisi o'rinbosari Edil Baysalov va Pokistonning Bishkekdagi elchisi Hasan Ali Zayg'am VIP hostel yotoqxonasiga tashrif buyurib talabalar bilan uchrashdi. Yig'ilishda Baysalov 17-18-may kunlari sodir bo'lgan voqea atroflicha o'rganilib, aybdorlar javobgarlikka tortilishini ma'lum qildi. And people are horrified when they are learning. Odamlar nima bo'lganini bilganidan keyin dahshatga tushdi. Bizning ijtimoiy tarmoqlarimiz his-tuyg'ularga to'la, sharmandalik hissi. Ertalabdan bu yerda xabarlar tarqaldi. Siz o'zingiz ham qandaydir qotilliklar, jinoyatlar sodir etilganiga ishongandirsiz. Albatta, hech qanday og'ir jinoyat yo'q, ammo bo'lgani bo'ldi. Sizning xavfsizligingizni ta'minlay olmaganim, bu jinoyatchilarning sizga hujum qilishiga yo'l qo'yganim uchun hukumatim va xalqim nomidan chuqur uzr so'rayman. Aybdorlar javobgarlikka tortilishiga va'da beraman, chunki buning takrorlanishini istamaymiz. No serious crime. 17-may kuni internetda chet elliklar ishtirokidagi mushlashuv videosi paydo bo'ldi. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari kaltaklangan shaxslar Qirg'iziston fuqarolari ekanini yozishgan. Buning ortidan Bishkek ko'chalarida o'nlab odamlar to'planib, tartibsizlik yuzaga keldi. To'polon paytida mahalliy yigitlar pokistonlik talabalar yashaydigan bir necha yotoqxonaga kirib, chet ellik talabalarga hujum qilishgan. Qirg'iziston hukumati matbuot xizmatiga ko'ra, ushbu hodisalar davomida 29 kishi tan jarohati olib, 15 nafari shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda 6 nafar Pokiston vatandoshi shifoxonada qolmoqda. Bishkek shahar politsiyasi mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atgan. Mamlakat ichki ishlar vazirligi rasmiy hisobotida keltirilgan ommaviy tartibsizliklar xronologiyasida hujum qilgan shaxslar osiyolik ko'rinishidagi noma'lum shaxslar deb atalgani jamoatchilik va jurnalistlar e'tiborini o'ziga tortdi. Keyinroq Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi rahbari Qamchibek Tashiyev voqealarga izoh berib, namoyishchilarning talablarini qaysidir darajada to'g'ri deb bilishini ta'kidlab, noqonuniy migratsiyaga qarshi kurash haqida ma'lumot berdi. Bu voqea Pokiston hukumati va jamoatchiligi tomonidan ham keskin qoralandi. Qirg'izistonning Islomoboddagi elchixonasi oldida Bishkekda pokistonlik talabalarga qilingan hujumga qarshi namoyishlar bo'lib o'tdi. Diplomatlar himoyasini ta'minlash uchun hududga politsiya jo'natildi va diplomatik bino atrofiga simli panjara o'rnatildi, deb yozadi Central Asia nashri. Pokistonning boshqa bir shahri Karachida ham xuddi shunday norozilik namoyishlari bo'lgani xabar qilingan. Namoyishchilar yaralangan pokistonlik talabalar uchun javobgarlik va adolat talab qilishdi. Pokiston hukumati Qirg'izistonda o'qiyotgan yana 540 nafar talabani vataniga olib chiqib ketadi. Bu haqda Pokiston tashqi ishlar vaziri Muhammad Ishoq Dar 19-may kuni Lohorda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qildi. Daun nashri xabarga ko'ra, vazir 3 ta maxsus tijorat reysi tashkil etilganini qayd etgan. Kecha 130 ga yaqin talaba tijorat reysi bilan Pokistonga qaytdi. Bugun esa yana 3 ta maxsus reys tashkil etildi. Natijada 540 talaba qaytishga muvaffaq bo'ladi. Qaytganlarning umumiy soni esa 670 kishini tashkil etadi. Ayni damda Qirg'izistonning o'zida ayrim bloger va jamoat faollari chet ellik talabalarga yordam yig'ish aksiyalarini o'tkazmoqda. Qirg'iziston ta'lim va fan vazirligi 20-maydan boshlab xorijlik talabalarni onlayn ta'limga o'tkazdi. Departamentning aniqlik kiritishicha, bu chora bir hafta muddatga joriy qilinmoqda. Ta'lim vaziri o'rinbosari Rasul Abazbekovning qo'shimcha qilishicha, masofaviy ta'lim formatiga o'tish Bishkekdagi tartibsizliklar va unda boshqa mamlakatlardan kelgan o'nlab talabalar jarohat olgani bilan bog'liqdir.
Ayni vaqtda 13 may kuni sodir bo'lgan mushlashuvga aloqadorlikda gumon qilingan 3 Misr fuqarosi va 2 qirg'izistonlik qo'lga olingani xabar qilindi. Ularga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tarmoqlarda misrliklarning qirg'iz xalqidan uzr so'ragan video murojaat ham paydo bo'ldi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 2023 yil oxirida Qirg'izistonda 80 mingdan ziyod xorijlik talaba tahsil olgan. Bu mamlakatdagi barcha talabalarning 35%ini tashkil etadi. Qirg'iziston Milliy statistika qo'mitasining 2022-23 o'quv yiliga bergan ma'lumotlarga ko'ra, Qirg'izistonda oliy o'quv yurtlarida o'qiyotgan xorijlik talabalarning teng yarmini o'zbekistonliklar tashkil etadi. Ularning soni 40 mingdan ortiq.